Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tungi reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Dastlab patrul post xizmati batalyonida xodimlar jamlanib, o'tkaziladigan tadbir bo'yicha tushuntirish va tavsiyalar berib o'tildi. Shundan so'ng har bir guruh belgilangan joylarga yo'l oldi. Tezkor reyd tadbirida haydovchilar to'xtatilib, tekshirildi. Tekshiruv natijalariga ko'ra bir guruh haydovchilarning yo'l harakati qoidalarini buzganligi aniqlandi. Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Charchamayapsizmi? Hujjatlaringizni tekshirib qo'yamiz. Suhbatimiz audio video zaps bo'lyapti aka. Sizni to'xtatishimni sababi aka, yo'l harakat qoidasining 9-bandi, ya'ni xavfsizlik kamaridan foydalanmaysiz. Sabab? Aha. O'zim nasib qopdi, mana. Shu bo'yicha elektron ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman aka. Spirtli ichimlik iste'mol qilib, avtologga o'tirgan, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan yoki belgilangan tezlik me'yorini oshirib, tezlik aniqlovchi apparatga suratga tushgan haydovchilar ham topildi. Ularga nisbatan qonunda belgilangan tartibda bayonnomalar rasmiylashtirildi. Unutmang, qoidalarga nisbatan bepisandlik, me'yordan oshirilgan tezlik kimningdir umriga zomin bo'lishi, salomatligiga jiddiy xavf solishi mumkin. Ogoh bo'ling.